Selamun aleyküm azizler. Ana biz köçede. Köçede gaplaşıyapız bula bula. 10-da xudo xolasa yetib boramiz. Mana biletler sotilyapti deb eshityapman. Endi bu rosa kami. Haligi yolg'ondan qilganlar yo'q bo'pti. Mana rosa kamdan qilganlarniki endi ketyapmiz konsertiga. 10-da xudo xolasa bilet olganmiz. 11, 12, 13 o'shida bo'lamiz xudo xolasa. Doim konsertlarimiz yaxshi o'tsin. Omon bo'linglar. Hammalarga O'zbekistondan salom. Qarindosh guruhlaringizdan, yor birodarlaringizdan biz salom olib boramiz. Xudo xolasa yaxshi o'tadi konsert. Omon bo'l.